baxti erkakdir. Bolalar quvonchi baxti erkakdir. Ayollar qudrati mulki erkakdir. Vatanim g'ururi ko'rki erkakdir. Erkak bor bog'larda gullar ochilar. Ular bor qalblarda quvonch sochilar. Oila butundir ular borida. Hayotim qizg'anmas, do'sti yordir. Bayramingiz muborak, aziz erkaklar. Tilaymiz sizlarga ezgu tilaklar. Omon bo'ling doim, ona bolalar uchun. Omon bo'ling doim, ayollar uchun. Erkaklar bo'lmasa aytilmas azon, erkaklar bo'lmasa qaynamas qozon. Dunyo turguncha tursin erkaklar, doimo salomat yursin erkaklar. Erkaklar mardligi, beruv iftixor, ularga mehr bor va muhabbat bor. Farzandim ertasin o'ylovchi ular, oila obro'sini saqlovchi ular. Dasturxon to'kinligi ular mehnati, ustimiz butligi ular himmati. Farzandlar chiroyi ular borligi, muhabbatning bizga doim yorligi.